Assalomu alaykum habibilarim. Shunaqa zo'r layfhak bilan bo'lishaman bugun. Duxovkani chirklarini shunaqa tabiiy yo'l bilan shilib tushiramiz. Juda ham oddiy narsalardan 2 litr suv, yarim peli chayni soda, 1 butilka уксус shunaqa reaksiyaga kirishadi. Ozginadan so'masanglar toshib ketadi. 2-3 pachka limon kislotasi. Menda kislota yo'q edi. Limonni suvini siqib, o'zim ham sovib eslatib o'taman. Eng muhim joyi, duxovkani oldindan yarim soatga eng baland gradusiga qo'yib yoqib qo'yasizlar. Listdagi suv tugamaguncha umuman o'chish mumkin emas. Duxovka tayyor bo'lguncha gazlarim ustini yuvib oldim. Bu sredstvani o'zim tayyorlaganman. Tushadigan gel, tuz, chayni soda, ozgina уксус va qaynoq suv bilan eritib, shunaqa sredstva tayyorlab qo'yganman. Gazlaringiz uncha chirkitib, dilimni xira qilib negativ yozmanglar, chunki men kunim больницада o'tadi, больницада ko'p yotaman. Birinchidan uyda bo'lsam gazlarim hech qachon bunaqa bo'lmagan. Ikkinchidan sizlarga ishonchli bo'lish uchun ham shunaqa chirk holatida videoga oldim. Duxovkadagi suv bug'lanib, chirklarni yumshatib tashagan bo'ladi. Bir sidra artib olsanglar bo'ldi. Video yoqqan bo'lsa, like bosib, yaqinlaringizga jo'natib qo'yinglar. Sahifamga obuna bo'ling. Bundan ham qiziqarli va foydali videoroliklarni o'tkazib yuboring.